Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamiz mavzusi o'simliklardagi suv muvozanati. Reja: o'simliklar hayot faoliyatida suvning o'rni va ahamiyati, hujayra va tuproq tarkibidagi suvning xillari va turli ekologik guruhlarda suv almashinuv xususiyatlari haqida gaplashamiz. Xo'p, biz bilamizki, ma'lumki, o'simlik to'qima va hujayralar tarkibini 70-95% suv tashkil qiladi. Suv boshqa moddalarga nisbatan birinchi o'rinda va almashinib bo'lmaydigan muhim xususiyatlarga ega. Mana suvni bargda 90%, novdada 70-80%, ildizda 50-60% va urug'da 10% suv bo'lishi aniqlangan. Eng muhim vazifalari haqida gaplashadigan bo'lsak, bir butunlik vazifasini bajaradi. Bir butunlik deganda barcha hujayra, molekula, to'qima va organlarni bir butunlikda ta'minlab turuvchi eng asosiy suvning vazifasi hisoblanadi. Muhit omili deganda biokimyoviy reaksiyalarning eng yaxshi hamda eng kerakli bo'lgan muhit omilidir. Elektron donor deganda fotosintez jarayonida elektron donor vazifasini bajaradi hamda oksidlanish qaytarilish jarayoni ishtirokchisi. Transport vazifasi deganda membranalardagi proton va elektronlarni tashuvida muhim ahamiyatga ega. Moddalar almashinuvida issiqlik uni boshqarishdagi ahamiyati suvning asosiy ustuvor vazifalari hisoblanadi. Osmos va turg'orlikdagi ahamiyati esa moddalarda, ya'ni suvdagi o'simliklarda osmos va turg'orlikdagi ahamiyati suvni shu jarayonlarda qattiq holatda saqlab turishda muhim ahamiyat kasb etadi. Agregat holati, muhim xususiyatlari, xossalari haqida gapiradigan bo'lsak, suvni 3 xil agregat holati mavjud, ya'ni suyuq, qattiq hamda gaz holati. Qattiq holatini o'zini esa ikkita guruhga bo'lib olamiz. Muzning sof kristal holati va kristal bo'lmagan shishasimon muz holati. Kristal bo'lmagan shishasimon muz holati qachonki suv tez muzlaganda shu kristal bo'lmagan shishasimon muz holatiga o'tib qoladi. Biz bunga misol keltirib, suvni suyuq azot bilan muzlatganimizni misol keltirishimiz mumkin. Suvning o'ziga xos xususiyatlari eng asosiysi yopishqoqligi, ya'ni yopishishi. Bu hodisa adgeziya deb ham nomlanadi. Suvning yopishishi tufayli o'simliklardagi suv yuqori tomonga harakatlanadi. Undan tashqari suvda mana bu dissotsiyalanish jarayonini ko'radigan bo'lsak, vodorodga nisbatan kislorodga elektronlar tortilgan bo'ladi. Shuning uchun suvning dissotsiyalanishida vodorod hamda gidroksil ionlariga dissotsiyalanadi. Lekin vodorod ionlari erkin holatda tura olmaydi va yana bitta suv molekulasi bilan birikadi hamda gidroksionik kationini hosil qiladi. Kimyoviy sof holatdagi suv 25 gradusda vodorod hamda gidroksid ionlarining konsentratsiyasi 10⁻⁷ mol/litrga teng bo'ladi. pH esa 7 deb qabul qilingan. Shu o'rinda aytib o'tishimiz mumkin. Shu 10⁻⁷ ga teng bo'lganda, ya'ni pHimiz 7 ga teng bo'ladi. pH 1909-yilda Selensen tomonidan fanga kiritilgan. pH so'zi o'zi vodorod ionni konsentratsiyasini teskari ishora bilan olingan o'nlik logaritmiga pH yoki yana bitta nomi vodorod ko'rsatkich deb ham yuritiladi. Hujayradagi suv formalari, hujayra va to'qimalardagi suv formalari asosan ikki xil bo'ladi: erkin hamda bog'langan suv. Erkin suv asosan o'simlik hujayra to'qimalardagi jarayonlarda jadalligini belgilab bersa, bog'langan suv esa chidamlilikni oshiradi. Shu o'rinda aytib o'tish kerak, bog'langan suv bu immobillashgan suv hisoblanadi. Bu asosan o'simliklarning ontogenez jarayonida urug'larni unib chiqishida muhim ahamiyatga ega. Misol uchun, urug'larda tabiiy yoki sun'iy sharoitda suvsizlanganda mana shu bog'langan suvdagi ma'lum bir miqdori, ya'ni kraxmaldagi oqsillarga bog'langan suv, umuman endospermda kraxmalga bog'langan suvning miqdori tugagan taqdirda ham, lekin murtakda oqsil bilan bog'langan suv urug'ning unuvchanligini ta'minlab beradi. Bog'langan suvni 3 guruhga ajratamiz: osmotik bog'langan suv, kolloid bog'langan suv hamda kapillyar bog'langan suv. Osmotik bog'langan suv asosan ion molekulalarni gidratlashda ishtirok etadi. Kolloid bog'langan suv esa kolloid sistemaning ichidagi, o'rtasidagi hamda tashqarisidagi suv formalarini o'z ichiga oladi. Kapillyar bog'langan suv esa o'tkazuvchi sistemalar hamda
hujayra devoridagi suv formalari kapillyar suv hisoblanadi. Diffuziya umuman suvdagi o'simlikdagi jarayonlarda diffuziya hamda osmosda ahamiyati juda ham katta. Diffuziya deb nimaga aytamiz? Diffuziya deb erituvchi hamda erigan modda molekulalarning vaqt birligi ichida taqsimlanish jarayoni diffuziya deyiladi. Ichki erkin energiya esa sistemaning ishga aylanishi mumkin bo'lgan ichki energiyasining bir qismi bu ichki energiya hisoblanadi. Diffuziya jarayonida yuqori konsentratsiyadan past konsentratsiyaga taqsimlanish hisoblansa, erkin energiya esa sistemaning ishga aylanishi mumkin bo'lgan ichki energiyaning bir qismidir. Osmos hodisasi. Osmos hodisasi suv va boshqa erituvchilarni yarim o'tkazgich parda orqali diffuziyalanishi osmos hodisasi deb yuritiladi. Osmos ikki xil bo'ladi. Endoosmos hamda ekzoosmos. Endoosmos eritmaning ichkariga kirishi, ekzoosmos esa eritmaning tashqariga chiqishi hisoblanadi. Osmotik bosim nima? Osmotik bosim sistemadagi suvni kirishini to'xtatish uchun zarur bo'lgan bosimga aytiladi va quyidagi formula orqali ifodalanadi. Bunda P osmotik bosim, R gaz doimiysi, T absolyut temperatura, S modda miqdori, I izotonik koeffitsient deb yuritiladi. Biz bilamizki, temperatura oshganda osmotik bosim ham oshadi, ya'ni ikkalasi bir-biriga to'g'ri proporsional hisoblanadi. Plazmoliz nima? Plazmoliz agar hujayrani gipertonik eritmaga tushiradigan bo'lsak, protoplast hujayra devoridan ajrala boshlaydi va hujayra devori hamda protoplast o'rtasiga eritmaning kirishi natijasida protoplast kichrayadi, bujmayadi. Bu plazmoliz hodisasi hisoblanadi. Lekin yosh o'simliklarda shunday jarayonlar ham kuzatiladiki, suv taqchilligi paytida plazmoliz jarayoni kuzatilmasdan protoplazma hujayra devoridan ajralmagan holatda hujayra devorini ham torta boshlaydi. Natijada hujayra devori tashqi tomondan qaralganda to'lqinsimon egilish hosil qiladi. Mana shu to'lqinsimon egilish hosil qilishi sitorriz deb yuritiladi. Suv rejimi haqida gapiradigan bo'lsak, o'simliklarda suv rejimi asosan ildizdan suvning shimilishi, shimilgan suvning to'qimaviy organlarga taqsimlanishi hamda transpiratsiya, ya'ni barg orqali suvning bug'lanishi. Mana shu 3 jarayon suv rejimini tashkil qiladi. Yuksak o'simliklar uchun hozirgi aytib o'tganim, endi tuban o'simliklar uchun esa suvni atmosfera havosidan ham olish jarayonlari kuzatiladi. Tuproq tarkibidagi suv xillari. Tuproq tarkibidagi suv xillari haqida gapiradigan bo'lsak, biz bilamizki, tuproq tarkibida konsentrlangan eritma holatdagi suv mavjud bo'lib, bunga masalan, birinchisi gravitatsion suv. Gravitatsion suv asosan yirik kapillyarlardagi suv hisoblanadi. Yirik zarrachalar holidagi suv, buni o'simlik yaxshi o'zlashtiradi. Keyingisi esa mana bu ikkinchisi kapillyar suv. Kapillyar suvlar kichik kapillyarlardagi hisoblanib, bular asosan ildiz tukchalari orqali o'zlashtiriladi. Pardasimon suv bu adsorpsiyalangan suv hisoblanadi. Buni o'simlik tomonidan qiyin o'zlashtiriladigan suv hisoblanadi. Keyingisi esa gigroskopik suv. Gigroskopik suv o'simliklar tomonidan o'zlashtirilmaydi. Va oxirgisi immobilizatsion suv yoki kimyoviy bog'langan suv ham deb yuritiladi. Bu o'simliklar tomonidan o'zlashtirilmaydi. O'simliklar tomonidan o'zlashtirilmaydigan suvga biz suvning o'lik zaxirasi deb ataymiz. Suvning harakati haqida gapiradigan bo'lsak, suv harakati asosan 3 xil yo'l bilan harakatlanadi. Bular apoplast, simplast hamda transvakulyar. Apoplast harakat deganda biz asosan suvning hujayra devori orqali harakatlanishini tushunamiz. Simplast esa sitoplazma orqali suvning harakati. Transvakulyar esa o'z nomidan kelib turibdi, hujayra shirasi orqali suv harakati. Mana bu rasmda hozirgi aytib o'tganimdek simplast, apoplast hamda transvakulyar suv harakatlari kuzatilgan. Yana undan tashqari suvning ildiz tukchalari orqali harakati rasmda va suvning parenxima hujayralari orqali harakati va o'tkazuvchi naylar orqali harakatini ko'rishimiz mumkin. Transpiratsiya. Transpiratsiya o'simlikning yer ustki organlari orqali suvning bug'lanishi hisoblanadi. Biz bilamizki, transpiratsiya asosan bargda kuzatiladi. 90-95% bargda asosan, 3-5% kutikulada transpiratsiya jarayoni amalga oshadi.
Bunda asosan barg og'izchalari, ya'ni ustitsalar muhim ahamiyatga ega. Barg og'izchalari ko'proq bargning ostki tomonida joylashgan bo'ladi. Agar bargning ostki tomonida ko'proq joylashgan bo'lsa, gipostomatik barg deb aytamiz. Ustki tomonida ko'proq joylashgan bo'lsa, epistomatik. Har ikki qismida ham ostida ham ustida joylashgan bo'lsa, amfistomatik barg deb yuritiladi. Transpiratsiya 3 xil guruhga ajraladi. Lapchali transpiratsiya, kutikulyar transpiratsiya hamda peridermal transpiratsiya. Lapchali transpiratsiya qanday bo'ladi? Lapchali transpiratsiyada asosan suv barg tomirlari orqali mezofil qismga o'tadi. Mezofil qismidan hujayralar aro bo'shliq va og'izchalar, undan so'ng esa atmosferaga chiqadi. Mana shu ikki bosqichda lapchali transpiratsiyani kuzatishimiz mumkin. Kutikulyar transpiratsiyachi. Kutikulyar transpiratsiya epidermis qismi orqali suvning bug'lanishi. Bu asosan 3-5% ga to'g'ri keladi. Peridermal transpiratsiya esa qishda yoki bo'lmasam daraxtlardagi poyadagi yasmiqchalar orqali suvning bug'lanishi bu peridermal transpiratsiyaga misol bo'ladi. O'simliklar dunyosi. O'simliklar dunyosi ikki guruhga ajratiladi. Suv o'simliklari hamda yer usti o'simliklari. Suv o'simliklari birlamchi va ikkilamchi guruhdan iborat bo'lib, birlamchi guruhga suv o'tlari misol bo'ladi. Ikkilamchi guruhga esa gulli suv o'simliklari. Suv o'simliklari gidrotofitlar deb ham yuritiladi. Yer usti o'simliklari esa poikilogidrik hamda gomoyogidrik guruhlarga bo'linadi. Poikilogidrik deganda nimani tushunamiz? Poikilogidrik o'z ichiga bakteriyalar, ko'k yashil suv o'tlari, zamburug'lar hamda lishayniklarni oladi. Gomoyogidrik esa gigrafitlar, mezofitlar hamda kserofitlarga bo'linadi. Gigrafitlar biz bilamizki, nam sharoitda hamda kam yorug'lik tushadigan sharoitda o'suvchi o'simliklar gigrafitlar deb yuritiladi. Mezofitlar esa o'rtacha iqlim sharoitida o'suvchi o'tloq o'simliklari, daraxtlar, bular hammasi mezofitlar guruhiga kiradi. Kserofitlar. Kserofitlarni o'z navbatida 3 guruhga bo'lib olamiz. Subkulentlar, subkulent bo'lmagan o'simliklar hamda efemerlar. Subkulentlar ham o'z tarkibiga ko'ra 2 guruhga bo'linadi. Poyador hamda bargdor. Poyadorga misol qilib kaktus, Afrika sutlamasini misol keltirsak, bargdorga agava, aloe, semizak o'simliklari misol bo'ladi. Nosubkulentlar esa haqiqiy kserofitlar, yarim kserofitlar, cho'l kserofitlar hamda poikilokserofitlarga bo'linadi. Poikilokserofitlar xuddi lishayniklar singari suv yetishmagan sharoitda anabioz holatiga o'tib oluvchi o'simliklar poikilokserofitlar hisoblanadi. Efemerlar. Efemerlar bahor hamda kuz fasllarida o'suvchi vegetatsiya davri qisqa bo'lgan o'simliklar efemer o'simliklar hisoblanadi. Dasht, cho'l, yarim cho'l kabi o'simliklar mana shu efemer o'simliklar qatoriga kiradi. Mana bu kserofitlarga subkulentlar hamda sklerofitlarning misolini rasmda ko'rishimiz mumkin. Bugungi ma'ruzamiz shulardan iborat. Kerakli savollaringiz bo'lsa, quyidagi manzillarga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.